Assalomu alaykum, efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining kun dayjesti. Sirdaryo viloyati ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida kodeks bilimdoni ko'rik tanlovi o'tkazildi. Samarqand viloyatida namunali mahalla huquq tartibot maskani ko'rik tanlovi g'oliblari taqdirlandi. Namangan viloyatida profilaktika inspektorlarining 2023-yil davomida amalga oshirgan ishlari yuzasidan hisobotlari tinglandi. Surxondaryo viloyatida jinoyatchilikni oldini olish yuzasidan mahalla yettiligining yig'ilishi bo'lib o'tdi. Jizzax viloyatida ishga kiritib qo'yish evaziga 2 nafar fuqarodan 1400 AQSh dollari talab qilgan shaxs qo'lga olindi. Qashqadaryo viloyatida spirtli ichimlik ta'sirida avtomashina boshqarib, yo'l patrul xizmati xodimiga 1000 AQSh dollarini pora sifatida taklif qilgan shaxs qo'lga olindi. Ushbu xabarlarning to'liq tafsiloti va boshqa yangiliklar bilan Ichki ishlar vazirligining Telegram ijtimoiy tarmoqdagi rasmiy sahifasi orqali yaqindan tanishishingiz mumkin. Salomat bo'ling.